профессор Кочкарбай. Assalomu alaykum. Meni uzoq va yaqindan turib tinglayotgan tinglovchilar. Meni jondan sevgan qadrdon do'stlarim. Sog'liklaringiz yaxshimi? Koronavirus vachalaridan yaxshilab himoyalanib, cho'chimasdan yuribsizlarmi? Inshaalloh bu kunlar ham o'tib ketadi. Ha, sizlar yerning qaysi nuqtasida joylashganingizdan qat'iy nazar, mening qalbim sizlar bilandir. Bugun men ona zaminimiz va musaffo osmonimiz haqida o'rganganlarimni sizlar bilan baham ko'rmoqchiman. Qani bo'lmasam, boshladik. Calling Earth. Yerning sharsimot shaklida ekanligi hammamizga ma'lum. Lekin uning ichi qanday ekanligiga va tarkibiy qismlari haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Ha, olimlarning izlanishlariga ko'ra, yerning eng markazida yadro joylashgan ekan. Uning tarkibi asosan temir va nikel moddasidan tashkil topgan. Undagi harorat esa 6000 gradus issiqlikni tashkil qiladi. Ajabo. Keyingi qavat yerning eng qalin mantiya nomli qatlami hisoblanadi. U yer sathidan 2890 km chuqurlikda joylashgan bo'lib, undagi harorat 2500 gradus issiqgacha yetadi. Keyingi yer posti deb ataluvchi qatlam esa o'rtacha 30 km qalinlikka ega ekan. Yerda gidrosfera, ya'ni suv qatlami hamda atmosfera, havo qatlami joylashgan. Atmosfera yunoncha atmos, bug', sfera qobiq, shar ma'nosini bildiradi. Ya'ni havo qobig'idir. Yanada tushunarliroq aytadigan bo'lsam, atmosfera yer sharini o'rab olgan va u bilan birga aylanadigan havo qobig'idir. Uni hayot qobig'i ham deb atashadi. Atmosfera asosan azot 78%, kislorod 20% va argon 0.93% gazlar aralashmasidan iboratdir. Qolgan qismini esa karbonat angidrid gazi, vodorod, geliy, neon, kripton, ksenon kabi inert gazlar va boshqa sanoat gazlari egallab, ularning miqdori o'zgarib turadi. Atmosferaning keskin chegarasi bo'lmaydi. U qatlamlar aro asta-sekin fazoga o'tadi. Atmosfera temperatura taqsimlanishi bo'yicha 5 asosiy qatlamga ajratiladi. Birinchi qatlam troposfera bo'lib, yerdan taxminan 20 kilometrgacha balandlikni o'z ichiga oladi. Fasli o'zgarishlar, ob-havo bilan bog'liq o'zgarishlarning barchasi mana shu qatlamda sodir bo'ladi. Ikkinchisi stratosferadir. Stratosferaning yuqori qismida harorat soviy boshlaydi va stratosfera qavati boshlanadi. Yerdan taxminan 20 km yuqorida joylashgan bo'lib, 50 km cho'zilgan bo'ladi. Aynan mana shu qavatda azon qatlami ham joylashgan. Azon qatlami quyoshning ultra binafsha nurlarini qaytaruvchi qatlam sanaladi. Uchinchisi mezosferadir. Stratosferadan keyin mezosfera qatlami keladi. U yerdan taxminan 50 kilometrdan so'ng boshlanadi. Bu yerda havo tarkibi aralash bo'lgan gazlardan iborat. To'rtinchi qatlam esa termosferadir. Yerdan yanada balandroq, taxminan 80 kilometrdan so'ng boshlanuvchi qatlam hisoblanadi. U yerda quyoshning qisqa to'lqinli radiatsiyasi ta'sirida faol harakatchan atom va molekulalar hosil bo'ladi. Shu sabab temperatura tez ko'tarila boradi. Yerdan 100 km balandlikdagi qatlamda qutb yog'dusi va ionosfera to'lqinlari kuzatiladi. Mana shu yer olimlar tilida atmosfera va koinot chegarasi deb atalar ekan. Ha. Va nihoyat 5-chi qatlam egzosferadir. Olimlarning fikriga ko'ra, u yerdan taxminan 500 ming kilometrdan yuqorida joylashgan ekan.
U yerda esa havo tarkibi ionlashgan gazlardan tarkib topgandir. Qatlamlarning u yog'i esa yaratganning irodasi bilan biz bilmagan mo'jizaviy vazifalarini davom ettirib turadigan cheksizlikdan iborat bo'lgan sirli koinotdir. Mana qadirdonlar, yer va atmosfera haqidagi o'rgangan bilimlarimni sizlarga ozmi ko'pmi yetkazib bera olgan bo'lsam, bundan juda ham xursandman. Registon kanalining professor Qo'chqorvoyi sizlar bilan mana shu yerda xayrlashib qoladi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha salomat bo'ling ey deb qoluvchi professor Qo'chqorvoy. Professor Qo'chqorvoy.